Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum kanalimiz kuzatib boruvchilari. Mana navbatdagi yuklarimiz o'z vaqtida yetib keldi. Poddonlarimiz, har turdagi poddonlarimiz bor. Mana bemalol murojaat qilaverasizlar. 120 ga 1 metr, 120 ga 120 yevro poddon. Standart poddonlarimiz 80 ga 120 so'zida bemalol murojaat qilaverasizlar. Borasi chiroyli. Oppoq poddonlarimiz keldi. Sifati ham a'lo darajada. Ko'rishlari mumkin. Kimgadir qiziq bo'lsa, pastdagi nomerga aloqaga chiqib, narxlarni bilib olishlari mumkin. Manzilimiz Farg'ona viloyat Bog'dod tumani, Konizar qishlog'ida. Pastdagi nomerga aloqaga chiqaverasizlar.